Munofiq arab tilida nafaqa degan narsadan olingan. Nafaqa degani ichki bir bo'shliq degani. Masalan, yer osti yo'llariga ham shuning uchun nafaq deyiladi. Ustidan qaralsa go'yoki biz butun yerdek turadi, lekin ichi esa g'avak. Ana shuni nafaq deyiladi. Munofiq ham shundan olingan. Munofiq ham yuzasidan qarasangiz mu'min bo'lib turadi, lekin ichida esa iymon yo'q. Ichi g'avak. Ana shunaqa odamni munofiq deyiladi. Va bu tashqarisida odamlarga o'zini mu'min qilib ko'rsatib yuradi. Endi murtad kim desa, murtad esa odamlarga unaqa qilib o'zini mu'minman deb ko'rsatib yurishi shart emas. Murtad inson unda bir islomni buzadigan amal topiladi. Islomdan orqaga qaytish degani. Murtad asli lug'aviy ma'nosi shu. Murtad irtadda so'zdan olingan bo'lib, orqaga qaytish degani. Demak, bir inson islomga kiradida, keyin orqaga qaytadi. Ana shu nima deyiladi? Murtad deyiladi. Endi munofiq ham orqaga qaytgan aslida va murtad ham ikkalasi ham orqaga qaytgan. Nega bular ikki xil ism bilan nomlandi desa, farqi nima desa, munofiq o'zini berkitadi. 200lamachilik qilib nima desa hop deydi-da masalan, lekin ichida esa bilganini qilib yuradi. Ammo murtad esa ochiqchasiga dinga qarshilik qiladi yoki dinga teskari chiqadi. Ularning farqi shunda. Murtad umumiyroq. Masalan, mushrik ham murtad bo'ladi, kofir ham murtad bo'ladi, munofiq ham murtad bo'ladi. Ularning hammasi murtad bo'lishligi bor. Ammo munofiq esa shularda bir xos turkumi xolos. Ular Alloh taolo oyatda aytgandek, "Idalaqul ladina amanu qalu amanna." Agar iymon keltirganlarga yo'l o'qishsa, iymon keltirdik deydi. Nima desanglar xo'p deydi. Va idalaq va idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. O'zlarining shaytonlari bilan holi qolsalar, biz sizlar bilanmiz. Biz shunchaki ularni aldab yuribmiz deydi. Ana shuni munofiq deyiladi. Ammo murtad esa unaqa qilib nayrang qilmaydi. Ochiqchasiga qiladigan ishini qiladi-da, bu murtad bo'ladi. To'g'ri, murtad o'zini men murtadman deb chiqmaydi. Xuddiki munofiq ham o'zini munofiqman deb chiqmaydi. Shuni bilib olish kerak. Masalan, munofiqlar haqida Alloh taolo oyatda aytgan, "Qalu innama nahnu muslihun" deyshadi. Biz isloh qilyapmiz. Ya'ni go'yoki u tomonga borib ular tarafdori bo'lib olib, bu tomonga borib bular tarafdori bo'lib olib, ikki tomonga ham go'yoki yaxshi muomalada bo'lib, biz isloh qilyapmiz o'rtani deyshadi. Alloh taolo oyatda aytganki, "Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun." Ogoh bo'linglarki, shular asli buzg'unchilardir, lekin ular o'zlari ham sezmaydilar degan. Demak, inson munofiq bo'lganligini o'zi sezmaydi. Xuddi shuningdek, inson murtad bo'lganini ham o'zi sezmay qolishi mumkin. Buning dalili sahobalarni mazhara qilganlar Tabuk g'azotdan qaytishda Ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda kelgan. Sahobalarni mazhara qilib, "Ma ra'ayna misli qurra'ina haula arghab butunan va la ajban 'inda al-liqa va la akzab al-sunan." Mana u qorilardek yolg'onchi, qorni katta, qo'rqoq insonlarni ko'rmaganmiz deb sahobalarni mazhara qilishgan. Shunda oyat tushgan. "Va la insaltahum la yaquluna inna ma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Ulardan so'rasangiz, biz hazillashdik, o'ynab gapirgandik deyshadi. Ayting, Alloh bilan, uning oyatlari bilan, uning kitob rasuli bilan sizlar hazillashdinglarmi? Uzr so'rab o'tirmanglar, sizlar iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar degan. Demak, ular o'zi ham bilmay qolgan. Mazhara qilib iymonlaridan keyin kofir bo'lishgan. Mana shulardan olinganki, demak inson o'zini munofiqligini bilsagina munofiq bo'ladi degan gap yo'q. Xuddi shuningdek o'zini murtadligini bilsagina murtad bo'ladi degan gap yo'q. Masalan, eng birinchi murtad shayton. Shayton Alloh huzurida murtad bo'ldi. Unda men murtad bo'laman deb murtad bo'lgani yo'q. Sajda qilgin dedi, qilmayman dedi, shu bilan murtad bo'ldi. U shayton o'zini men murtad bo'lay deb qasd ham qilgani yo'q va murtad bo'lishligini bilgani ham yo'q. Xulosa shu, bu ikki masala o'rtasida. Vallohu a'lam.